Kecha vokzalda mana shunaqangi uy qo'yganimda bir kunga sotildi. 115 kvadratlik katta kvadratlik xonamiz bezbul qo'y. Har bitta xonasiga trezasi bor. Mana shu katta eshikdan kiraverish, qo'limizda garderob shkaf bo'ladi. Bir xoshqa xona. Akamiz uy egalari Amerikadalar. Pul zarurligi uchun soroshni sotyaptilar. Amerikadan bolalarimga uy olib beraman deyapti. Birinchi mana shu kuxnidan boshlaymiz. Bu yerni gilamlari, hammasi gilamlari bor. Prosta akam yig'ishtirib ketganlar, hammasini gilamni bu xonada taxlab qo'ygan. Nima ko'rasizlar, hammasini o'zlari uchun qilganlar, eng zo'ridan qilganlar. Razdelni sanuzeli bo'ladi, bitta ko'rsatamiz. 60 ga 120 lik kafellar ishlatilgan. Bu alohida massajni mana shu jakuzilardan qo'ygan. Eng qizig'i, har bitta xonasiga trezasi bor, bezbuli qo'y. Lifti bor, konditsioner bor. Mana bu esa zal bo'ladi, operator. Prosta narsalarni ustini yopib qo'yib, gilamlarni yopib qo'yganlar. Mana shu mebelni o'zini 2,5 ming dollarga olganman deyaptilar. Juda ham kattagina mana shu kamida zalni o'zi 30 kvadratdan ziyod chiqadi. Bu esa yana bitta spalni bo'ladi, operator. Gilamlarni yig'ishtirib qo'yganlar. Buni yana to'shab bersak bo'ladi. 115 kvadrat narxi 128 ming. Yana sunnatiga muvofiq savdosi ham bor.